Sher Aziz Olam Aro. Muqaddas Abdusamatova. Labda qotgan sher. O'sha tun, o'sha oqshom hatto yig'ladi osmon, yig'ladi tabiat ham, yig'ladi butun jonzot. Shahid ketdi yigitlar, halok bo'ldi qancha jon. Har o'q uzilgan chog'da qalqib tushdi ona yer, qalqidi butun dunyo, titrab turdi dovdaraxt, odamlar esa karaxt. Nechun bu qabohat der? Har bitta otilgan o'q bir jonni olib ketdi. Ona izor diliga alamlar solib ketdi. Go'dak yig'lab beshikda, xavotir har eshikda, qancha-qancha orzular ushalmay qolib ketdi. Navbat keldi cho'lponga, fidoyi mard o'g'longa. Qurolda tugadi o'q, zarracha qo'rquv ham yo'q. O'ldiring meni ham der labida qotmagan sher. Sherki do'stlarin madhi, millat uchun ular ahdi, vatan ishqi dilida, erk ozodlik tilida, tilaklari, niyati kelajak avlod baxti. Yiqilgan do'stlarimni o'ldilar deb o'ylamang, xoinlarcha maqtanib o'zgalarga so'ylamang. Millat o'ch olar sizdan, ko'pam xomtama bo'lmang. So'zini tugatmasdan bolta tushdi boshiga, cho'lpondek matonatli o'zbekning quyoshiga, borliq hayratda edi yigitning bardoshiga. So'ng boltaga jon bitdi, havoda chunon uchib, o'zida kuchni quchib, ikki xoin boshini chopib o'tdi u shudam. Josuslar qochdi birdan shahidlarning ortidan, bolta ham suvga tushdi. Hodisani ko'rganlar hayron, xayoli uchdi. Qushlar chaqchaqi shudam butun osmonni quchdi. Qush emas ruhlar uchar, faryod etib bo'zlashib, bir-biriga dil-dildan armonlarin so'zlashib, uchib borar shahidlar kelajakni ko'zlashib. Vatan haqida. Dilimni yayratgan o'zing, bulbuldek sayratgan o'zing, tilimni qayratgan o'zing, keksalikni e'zoz etib hayratda qoldirgan o'zing. Keksaligim faxr shundan, mazmun izlab har bir kundan, baxtim kuylab hatto tunda, dunyo tinglab ovozimni shodlik ato etgan o'zing. Farzandlaring baxtiyordir, keksami yosh baxti bordir, intilganga tole yordir, inson umri bir daryodir, shodlik ato etgan o'zing. Keksalikning gashtin surib tuprog'ingni jondan suyib, e'zozingni dildan tuyib, shukronalar qilib har dam olqishlayman seni vatan. Bevafo deydilar dunyoni. Yo'q, dunyo vafodor insonga. Oy quyosh nurini ayamay yoritar har lahza har onga. Aslida vafosiz odamlar, goh shodon goh g'amgin budamlar, umrning qadriga yetmasdan qo'yarlar nojo'ya qadamlar. Omadni so'rarlar Allohdan, shukrona qilmasdan boriga, boylikning ilinji ishqida ketarlar vatandan nariga. Dunyo-ku ularni alqaydi, Alloh ham rizqini ayamas. Dunyoda borligu tiriklik har qanday boylikdan kam emas. Vafodor deydilar dunyoni. Yaxshi odamlar haqida. Hayot lazzatini dildan sezasan, hayol og'ushida osmon kezasan, baxtlisan, shodonsan, kunduz kechasan, yoningda ko'p bo'lsa yaxshi odamlar, dilingda shukrona, chehrangda kulgu, vujudingni qamrar ajib his tuyg'u, ko'zingga xotirjam keladi uyqu, yoningda ko'p bo'lsa yaxshi odamlar, g'aflat ko'chasidan o'tmaysan aslo, g'oyibdan uchrashib so'zlashib goho, ularning holidan bo'lgaysan ogoh, yoningda ko'p bo'lsa yaxshi odamlar. Umringni yetaklab o'tadi kunlar, yaxshilar hamrohdir kunduz va tunlar, har dam yuragingga madordir ular, yoningda ko'p bo'lsa yaxshi odamlar.
Muqaddas Abdusamatova. Sher aziz, olam aro. Sherni shoirning o'zi o'qidi.